Endi tug'ilgan kuni tabriklash uchun qadah so'zini navbatini Shahbozonga beramiz, ha? Rahmat, rahmat. Men kutayotgan rahmat e'tibor uchun. Bekist aka, baxtimizga sog' omon bo'ling. Doimo ishlaringiz besh bo'lsin, baxtimizga sog' omon. Bir kulib yuring, yuzingizdan kulgina bo'lsin, aramasin. Bundan tashqari, oilaviy baxt tilaymiz. Sihat salomatlik tilaymiz. Ishlaringiz besh bo'lsin, yuzingizdan tabassum aramasin. Restoranda oching. Moshilda oling. Magazinni ko'paytiring. Bizneslar zo'r bo'lib, eng oldi bo'lib yuringsiz. Ana shu chaqalamiz. Doimo farzandlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Farzandlaringiz chempion bo'lsin. Doim klublarimizda siz oldi bo'lib yuring, to'ylarimizga siz bosh bo'ling. Shuning uchun oramiz qo'ying. Endi to'rt qator she'r bor bitta. May ichsang oqulu dono bilan ich. Voy dono. Kam kam ich, hamisha ich.